Assalomu alaykum barcha YouTube obunachilari. Mana sizlarga navbatdagi уголок imizni video обзор ini boshladik. Buni xonadonda ishlab chiqarayotgan joyimizdan video обзор qilgan edik. Mana Marg'ilonga olib keldik. Bitta akamiz internetdan ko'rib заказ qiluvdi. Olib kelib, Xudo xohlasa, mana xonadoniga o'rnatdik. Xo'p, 420 ga 220 плюс kreslosi 5 metrdan oshiq joyda egallab turibdi hozir. Ровно 5 desangiz ham MDF li stoli 6 oyalik. 6 ta pufiga, xullas, 10 ta уголок o'tirsa, 6 ta pufikka o'tirsa, 16 ta odamni Xudo xohlasa o'ziga sig'dira oladi. Inshaalloh, buni materiali необычный, hali aytib o'tganimdek. Xudo xohlasa, o'ng chapi yo'q. 100% сосна da bo'lgan, 5 yil garantiyasi bor. Behijolat. Inshaalloh, mana kreslosi haligi modelimiz. Молочный uyga ham Xudo xohlasa go'zal holatda tushib qo'ydi. O'zi kattagina zal ekan. Kimgaki mana shunaqa уголок larimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, inshaalloh заказ qila olasizlar. Orqalari ham materialdan o'zinikida ishlangan. Серый ga молочный kombinatsiya qilganmiz. Xo'p, mana ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa заказ qilsanglar, 100 ming so'm заклад evaziga olib kelib joylab ketamiz. Vodiy bo'ylab доставка si ichida mana shu komplektimiz 7,5 million so'mga olib kelib mana o'rnatdik. MDF li stoli bilan, Xudo xohlasa. Stolning размер i 275 ga eni 90. Stoli ham mana kenggina, Xudo xohlasa. WhatsApp, Telegram bor, ismim Nodirbek. Like bosinglar, Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlaganinglarga inshaalloh sizlarga ham chiroyli qilib kattaroq размер lar bo'ladigan bo'lsa, bonuslarni qilib beramiz, Xudo xohlasa kelishamiz. Boshqa joylarga доставка larimiz pulli bo'lib qoladi. Toshkent u yog'iga vodiy bo'ylab доставка miz бесплатный, hech qanaqa pul olinmaydi. 7,5 millionni ichida kelib o'rnatib ketamiz o'zimiz. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon nomerlarni qoldiraman, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.